Birodarlar, biz o'zi nega dunyoga keldik? Hayotdan maqsad oila qurishmi? Yoki yaxshi liboslarni kiyishmi? Yoki yashashdan murod yaxshi uylarni qurishmi? Alloh bizni yer yuzida nima uchun qisqa muddatga yaratdi? Xo'p, sizga Alloh ko'p umr berdi deylik. Necha yil yashay olasiz? 80 yil, 90 yil, 100 yil, undan keyin nima bo'ladi? Siz ham bir kun o'lasiz, yo'q bo'lasiz. O'zingiz bilan nimani olib keta olasiz? Allohga qasamki, birodarlar, bu dunyo juda qisqa, hattoki tasavvuringizga ham sig'dira olmaysiz. Alloh bizni unga to'at qilishimiz va ibodat qilishimiz uchungina qisqa muddatga yaratdi. Alloh bizni faqat ikkita narsa uchun yaratdi. Bu dunyoda islom dinini hayotga tatbiq qilish va dunyoga dinini o'rnatishga. Hammasi juda oddiy. O'zimiz dinga amal qilamiz va boshqalarni ham dinga amal qilishga chaqiramiz. Xuddi mana shu bizning hayotdan maqsadimiz. Shu uchun ham biz bu yerdamiz. Aziz birodarlarim, Alloh subhanahu taologa bizning qancha pulimiz borligi yoki qanday mashina haydashimizning farqi yo'q. Alloh subhanahu taologa uyingizni qanchalik katta ekanini farqi yo'q. Yoki qancha yotoqxonangiz, qancha luksxonangiz, granitli skama ekangiz kerakmas. Allohga, Alloh taologa hech nimangizning qizig'i yo'q. Bu hammasi dunyoning qabihligidir. Allohning Rasuli alayhissalom aytdilar: "Bu dunyo shunchalik qadrsizki, bu dunyo shunaqangi nadomatliki, bu dunyo Allohning nazdida shunaqangi qiymatsizki, faqat arzon va nadomatlidir." U aytadi: "Agar bu dunyo Allohning nazdida qandaydir qiymatga ega bo'lganida, Alloh hech bir kofir bandasiga bir qultum suv ham bermasdi. U kofirlarga yoqultum ham suv ichishga yo'l qo'ymasdi." Tasavvur qiling. Alloh va rasulini yomon ko'ruvchilarga va islomni haqiqiy dushmanlariga Alloh har tarafdan yo'l ochib qo'ydi. Ularga imkoniyat berdi. Pul berdi. Mashinalar, ayollar, qasrlar, imperiyalar, boshqaruvlarni Alloh beryapti. Nima uchun ularga beryapti? Chunki bular Allohning nazdida hech narsa emas. Bular hech nimaga arzimaydi. Muvaffaqiyat bularda emas. Achinarlisi, biz musulmonlar, men va siz din ne'mati berilganlar, hayot ne'mati berilganlar, buyuk ne'mat berilganlar, buyuk ne'mat bu Allohning Rasuli sallallohu alayhi va sallam va Qur'oni Karim. Biz bularni tashlab qo'ydik. Biz bulardan yuz o'girdik. Biz Rasulullohning yo'lidan yuz o'girdik. Biz u kishining sunnatlaridan yuz o'girdik. Nima uchun? Nima uchun biz bularning barchasidan yuz o'girdik, birodarim? Bu o'lik olam uchunmi? Dunyo uchunmi? Kim bu dunyodan nimandir olib keta olgan? Kimgadir nasib qilganmi dunyodan o'zi bilan nimandir olib ketish? Lekin biz shunda ham dunyo bilan ovoramiz. Biz o'sha xatolarimizni qilmoqdamiz. O'zingizga savol bering. Siz kim tarafdasiz? Kim tarafdasiz? Allohning tarafidamisiz? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tarafidamisiz? Kim tarafdasiz o'zi? Faqat o'zingizni qandaydir bahonalar bilan, o'zingizni oqlash bilan aldamang. Hamma gapirishni biladi, do'stim. Agar birgina gap bilan jannatga loyiq bo'lib qolsak, do'stim, shuni bilginki, biz jannatning oliy darajasidamiz. Firdavsul a'lodamiz. Lekin sahobalar va Rasulullohning hayotiga qarang, ular qanchalik oz gapirishgan va qanchalik ko'p bajarishgan. Bugun biz esa ko'p gapiramiz, oz bajaramiz. Endi kim tarafda ekansiz? Vallohi birodarlarim, har bir inson baxtli bo'lishni istaydi. Har birimiz muvaffaqiyatga erishishni istaymiz. Har birimiz musulmonmi yoki musulmon emasmi, buning farqi yo'q. Hamma omadli va baxtli bo'lishni xohlaydi. Bir-birimizdan o'zib ketishni hammamiz istaymiz. Alloh sizga o'z elchisini yubordi. Alloh sizga payg'ambarni yubordi. Alloh sizga o'zining kitobini yubordi. Siz muvaffaqiyatga erishishingiz, baxtga eltuvchi yo'lni ko'rsatish uchun sizga o'zining Qur'onini yubordi. Biz esa bularni baridan yuz o'girdik va nimaga yuzlandik? Menda ko'pchilik so'raydi.
Nima uchun aynan bizlarga bunday qiyinchiliklar berilgan? Nima uchun biz bunchalik pastdamiz? Allohning rasuli aytdilar: "Men sizlarni aniq bir yo'lda qoldirdim. Men sizlarni to'g'ri va haq yo'lda qoldirdim. Hatto tunda ham uni kunduzgi kabi ko'rish mumkin. Men barcha tosh va tikanlarni olib tashladim. Endi o'ylab ko'ring. Hojatdan keyin yuvinishni o'rgatgan inson, u inson qaysi qo'l bilan yuvishni ham o'rgatgan? Hattoki qaysi qo'l bilanligini? Sizga shunday yo'lni ko'rsatgan inson sizni adashilgan yo'lga boshlaydi deb o'ylaysizmi? U sizga aniq xaritani tuzib berdi. U kishi yo'lboshingiz bo'ldilar. Ba'zilar mendan so'rashadi: "Birodar, menga dinni nima keragi bor? Nima qilaman uni?" Men shunday javob beraman: "Din bu bizning hayotimiz navigatoridir. Birodarim, sen dinsiz shunchaki adashgan bir qalbsan. Sen o'z qabihliging va orzularing bilan yashaysan. Din bu yo'lboshchidir. Do'stim, men o'zimni yo'qotib qo'ydim. Qayerga borishni bilmayapman. Nima qilay va qanday bo'lay? Dinga qayt. Navigatoringni yukla va manzilingni jannat deb tanla. Mana sening lokatsiyang. Mana sening manziling. Mana sening yo'ling. Va olg'a, faqat olg'a. Lekin yo'q, yo'l aniq. Mana u ko'zing ostida turibdi. Lekin hamma o'zini professor, olim deb hisoblaydi. Lekin birodarim, menga ishon. Shunday chapga buril, men senga yo'lni kesib o'tishni ko'rsataman. Yoki o'nga burilgan, men u yo'lda allaqachon bo'lganman. Barchasini boshlash uchun faqat o'nga burilsang bo'ldi. Yo Alloh, bu nimasi? Men aniq eslayman. Avval bu yo'lda daraxt bo'lgan edi. Kesib yuborishgan shekilli. Kel, o'nga yoki chapga yuramiz. Yo'q, orqaga qayt. Do'stim, sen nega vaqtingni behuda ketkazyapsan? Marshrut qarshimizda. Manzil aniq belgilangan. Vallohi birodarlar, bu qoidani yaxshilab tushunishingizni so'rayman. Alloh subhanahu va taolo siz o'ylab topadigan ta'sirotlarga umuman muhtoj emas. Ba'zida odamlar boshqa bir yo'llar to'g'ridek tuyuladi va men Alloh subhanahu va taolo o'zimni ko'rsatmoqchiman va uni lol qoldirmoqchiman deydi. O'zicha nimanidir qilmoqchi bo'ladi, qo'shimchalar kirgizmoqchi bo'ladi. Alloh bundan ta'sirlanmaydi. Alloh taolo sizlardan umuman buni kutmaydi ham. Alloh subhanahu va taolo mutlaqo aniq qilib berdi: bu mening yo'lim, bu mening hukmim, bu mening elchim. Siz qachonki uning yo'lida yursangiz baxtga erishasiz. Har qanday boshqa yo'l sizni halokatga olib boradi, agar boshqa bir tanilgan din bo'lsa ham. Agar men xohlasam, yangiliklar va bid'atlar shundan boshlanadi. Agar men ichini yurakdan yangi avlodni barpo qilmoqchi bo'lsam va faqat Alloh subhanahu va taoloning roziligi uchun shu ishni qilsam, agar bu ishni payg'ambar alayhissalom qilmagan bo'lsalar, oxir-oqibatda sizni bu ishingizda xorlik kutadi. Chunki Alloh sizning yangiliklaringizga muhtoj emas. Chunki Alloh ochiq va oydin qilib belgilab qo'ydi: "Mana sizga yo'l va u yo'l xatosizdir. Agar ergashsangiz baxtga yetasiz. Agar ergashmasangiz, ichingizdan nimalarnidir o'ylab topsangiz, o'nga yoki chapga qayrilsangiz o'zingizni xalos qilasiz." Bu juda oddiy. Birodarlar, bu dunyoda va jamiyatimizda nimalar bo'lib ketayotganiga biroz ahamiyat beringlar.